Ey, baraka topkurlar, sal uyalinglar, ey. Shunday odam mana nimaga odam ajratar ekan mana hoji ota, mana nima uchun? Onamni bitta narsani aytib o'taman. Onamni bir ayollar bilan гостиница ga joylashtirdik va u ayollar bizga kerak emas, yoshroq odam kerak deb odam ajratishyapti. И keyin qo'yib o'sha xonaga joylashtirdik, qo'ydik va tavofga yana ketdik, lekin bu onamni ajratib qo'yibdi. Qanaqa tushunishimiz mumkin? Ey, o'zbek biz, baraka topkurlar, sal fikrlaylik. Hali bu odamni yoshiga yetamizmi, yo'qmi? Shunaqa darajatga erisha olamizmi, yo'qmi? Balki bizdan yaqindir bu inson Allohga. Biz bilmaymiz bu narsani. Nima uchun keldik bu yerga? Nima uchun keldik? Nima topganmiz bu yerga kelib? O'tiribman. Siqilmang, ona, xudo xohlasa hammasi zo'r bo'ladi inshaalloh. Sizni mana shunaqa qilganlar xor bo'ladi inshaalloh. Hozir yetolmay. Man o'zim ko'zimga yosh kelyapti mana shunaqa narsa qilgani uchun. Biz insonmiz, baraka topkurlar, o'zbekmiz. Imom Buxoriy agar shu narsani nima uchun kelganimizni ham man bilmayapmanda. Biz Imom Buxoriyni avlodlaridanmizmi rostdan ham? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ro'zalariga kirdik, duolar qildikda, Ka'baga kelib turib shu ishlarni qilayotgan bo'lsanglar, bilmadim, man tilim ojiz. Siqilmang, onajon, hammasi zo'r bo'ladi inshaalloh. Sizni yaxshi joyga joylashtirib, o'tkazib, taomlantirib, boringizga shukur, sog' bo'ling, xursand bo'lsangiz bo'ldi. Sizni xursandchiligingiz eng главный si. Uyalinglar ozgina, Alloh hammamizga insof bersin.